İnsan insaf bilen özü yaşap turgan yerge karab nazar salsın, tefakkur kılsın. Yerini bunday halette kim yarattı? Ondaki acayibatlarını kim payda kıldı? Kandak kılıp keçeyi kündüz almaşıp durup da. Bir saniyege hata kılmaydı. Milyonlar yıllar aylanmakta. Her yılı fasılını bir günüde, bir saat, bir dakika, bir saniyede kıyas çıkadı, tam yatadı. Hüttü şundak anıklık bulan kıyas batadı, keç kiradı. Hatta ki insanlar ota anıklık bulan kıyam mızdır maktan yatken saatlerini her günü yıldızlarga karab toğırlaşke mecbur buladılar. Bunların hamması öz özüden borganı yok. Demek insaf bulan oylagan bende, tefekkür kılgan bendeni kalbi larzaga düşedi. Kalbi de küfür parçalanadı. Nifak yok oladı. Kalbi paklanadı ve Rabbisini tapadı. Ana şu tefekkür, kalbinin pakligi, ahlakının seykali, insanının güzelliği için nihayette zarur bir tefekkürdür. Tefekkür fakat bepoyon osmonu yeru kechayu kunduz to'g'risida emas. Xohlagan bir narsani oling. Eng ko'zga ko'rinmaydigan narsani oling. Tefekkür qilsangiz hammasi ajoyibotdan iboratdir. Uzoqqa borib o'tirmang. O'zingizni oling. Tirnog'ingizga nazar soling. Tuklaringizga nazar soling. Qayerdan kelyapti? Nimaga bundoq? Qanday vazifani ado etyapti? Kim berdi buni? Yoki kim bera oladi? Tafakkur qilgan odam subhanaka deyishdan boshqa imkoni yo'q. Alloh faqat Allohning o'zigina bu narsalarni yaratadi, tadbirini qiladi, tutib turadi, ishga soladi, foyda berdiradi, xizmat qildiradi. Xohlagan narsani olib ko'ringlar. Xohlagan hayvonni, xohlagan qushni, xohlagan hasharotni, xohlagan o'simlikni har birida Allohning bir u borligiga, qodir u xoliqligiga, hozir u nozirligiga, bekami ko'z sifatlariga alomatlar bor, belgilar bor. Ana shu haqiqatni biz yaxshi anglab yetishimiz kerak. Bizni boshqa jonzotlardan ajratib turgan tafakkur sifatini qadriga yetishimiz kerak. Buni ishga solishimiz kerak. Bundan foydalanishimiz kerak. Bundan Allohni tanishiga, Allohni sifatlarini bilishga, qalbimizni poklanishiga, axloqimizni sayqallanishiga ishlatishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom tafakkur qiluvchilarni eng bosh imomlari bo'lganlar. O'zoti va barakotning payg'ambarliklari aynan tafakkurdan boshlangan. O'zlari yashab turgan jahiliyatning jahilliklaridan bezgan zot. Ana shu yerdagi ahmoqliklar, adolatsizliklar, zulmlar, e'tiqodi buzuqliklardan bezgan zot hamma yog'ini tashlab Hira g'origa kirib, tafakkur qilib o'tirishni o'ziga lozim topdilar. Hamma narsadan ajradilar. Xalqdan, xaloyiqdan, oiladan, bola-chaqadan, yori do'stdan hamma narsadan ajrab, yolg'iz o'zlari Hira nomli g'orda tafakkur qildilar. Dunyoning tafakkurini qildilar. Bo'lib turgan ishlarning tafakkurini qildilar. Allohning bir borligi, qodir u hozirligini ko'ngillariga jo qildilar. Tafakkur bir maromiga yetganda, u zoti va barakotini qalblarini yoritganda Alloh subhanahu va taolo u zoti va barakot alayhissalotu vassalomni oxirgi payg'ambari qilib tanlab Jabroil farishta orqali Qur'on oyatlarini dastlabkisini nozir qildi. Aynan tafakkur so'ngida. Aynan tafakkur ila
özleri tayyor bo'lganlarida mana shu holat bo'ldi. Shuning uchun biz o zot va barakotning ummatlari o'zimizning sevikli payg'ambarimizdan o'rnak olishimiz kerak. Har bir narsada tafakkur qilishimiz kerak. Tafakkur orqali Allohni izlashimiz, Allohning qudratiga tan berishimiz. O'shanda buyuk zotni bandasi ekanligimizga shukr qilishimiz va bu amalni qalbimizni poklanishi, ruhimizni tetiklanishi, axloqimizni sayqallanishi xizmatchisi bo'lishi payidan bo'lishimiz kerak. İslam ummatining turli davrlarida yashagan mashoyixlarimiz, Allohning valiylari, buyuk zotlar tafakkur sohiblari bo'lganlar. Tafakkur haqida juda ko'p namunali gaplarni, fikrlarni aytganlar. İmam Abu Hamid al-Ghazali rahmatullahi alayhi o'zlarining mashhur kitoblari İhya ulumiddinda keltiradilar. Luqmoni Hakim yolg'iz o'zi o'tirib tafakkur qilishni yaxshi ko'rardi. Uning xodimi bu holatdan hayratga tushar edi. Gohida aytar edi: "Ey Luqmon, odamlarga qo'shilib suhbatlaridan bahramand bo'lsang bo'lmaydimi? Nimaga o'zing yolg'iz o'tirasan? Ko'pchilikni iziga kirsang bo'lmaydimi?" degan gaplarni aytar edi. Shunda Luqmon Hakim yolg'izlikda tafakkur bor. Ko'pchilikni ichida tafakkur qilib bo'lmaydi. Men yolg'iz qolib tafakkur qilaman. Tafakkur esa meni jannatga yetaklaydi, derdilar. Boshqa o'g'larimizdan birlari aytadilar: "Kechada tafakkur ila 2 rakat qisqa namoz o'qiganim tafakkursiz kechani boricha namoz o'qiganimdan ko'ra afzaldir", dedilar. Kechasi bilan namoz o'qiyapti, tafakkuri yo'q. Shu yiqilib turganini sanayapti, necha rakat bo'lganini. Lekin boshqa birov qisqagina 2 rakat o'qiyapti-yu, har bir harakatini, har bir talaffuz qilgan so'zini tadabbur qilyapti. Tafakkur qilyapti, ma'nosini o'ylayapti, qalbi hozir turibdi. Ana o'sha zot, demak, butun kecha davomida ibodat qilgandan afzal bir maqomga ega bo'lar ekan. Mashoyixlarimizdan boshqa birlar aytadilarki, bir soat tafakkur bir kechalik ibodatdan afzaldir. Chunki tafakkur ila Allohni topyapti, qalbi pok bo'lyapti, axloqi sayqallanyapti. Ko'p narsalarga sohib bo'lyapti. Sahobai ikromlarda ham tafakkur juda muhtaram bir narsa sifatida ehtirom qilinar edi. Abu Darda nomli buyuk sahobiy o'tganlar, u kishining ayollari Ummu Darda ham o'zlarining taqvolari, ilmlari, ma'rifatlari bilan butun islom jamiyatida dong taratgan ayol bo'lganlar. U kishidan ham ko'pchilik ko'p narsalarni, xususan taqvo, ibodat, zokirlik ma'nolarini so'rashar edi. Bir kuni kelib kishilar Ummu Darda radhiyallohu anhodan so'rashdi: "Ey Ummu Darda, Abu Dardoning eng yaxshi ibodati nima edi?" dedilar. Shunda Ummu Darda radhiyallohu anhu: "Abu Dardoning eng yaxshi ibodati tafakkur va e'tibor edi", dedilar.